Hammasi farqi ko'ringlar. Rangi zo'r, lekin GM yangi rang chiqarishni boshlabdi. Yoqdimi sizlarga rangi? Nima deysizlar? Ekyap yo'q lekin. Hammasi hozir bu mashina koreyskiy bo'ladi. Okalarimiz Qirg'izistondan kelishibdi. Mashinaning nomerini ko'ringlar. Nomeri ham ashi bor. Udarini taqib qo'yibdi. Okamiz 010 UZB. Gap yo'q lekin. Mashina bor-ku, hamma yog'i zavodskoy holatda. Hech narsa o'zgartirilmagan. Bu spark ko'ringlar, bor. Bizamiz sparkdan juda ham katta ranjisi qilar ekan. Orqa difuzorlarni ko'ringlar, o'zini zavodskoy, juda ham chiroyli chiqqan. Xo'p, orqa nikkillari, mamjolarda stop chiroqlari hammasi o'zida ekan. Shu dizaynda ekan, mamjolarni ham ko'rasizlar. Takoy chiroyligini ishlab qo'yishgan ekan. Eng menga yoqqan tomoni rangi ham bor. Juda ham takoy необычный diskalari zavodskoy. Mana ko'ringlar. Diskalari ham takoy o'ziga yarashib turibdi. Oldi qismiga o'tamiz. Oldini bitta ko'ringlar. Oldini mana ko'pchilik aytadi, amerikancha faradi. Mana mash fari, zavodskoy mana koreyskiy dizaynda ham chiqqan ko'ringlar. Tumakalari pastlarni ko'ringlar. Mana karbon stilda qilingan, juda ham chiroyli. Lupali ekan mana zavodskoy hammasi. Oldi mordi qismlari ham juda ham chiroyli chiqqan. Oldi mordasidan ham e'tibor berasizlar. Kurgoy tayrovkalari bilan bor. Vashi o'lib qolgandek mashinaga bor. Vashi zo'r turibdi. Hop, akamiz mehmonga kelgan ekanlar. Mana bakoylarni, avrotlarni ko'ringlar. Gapi bu mashinani ish ligrovkalarini qilib berdi. Abdush ish ligrovkaga kelgan ekan, mana qaranglar, bitta uncha unsulda. Gapi yo'q ekan, vashi zo'r yopilyapti. Salon qismini ko'ringlar, salonda ham ancha farq bor bizan Sparklardan. Center zamonlari bor ekan, salonning o'zi xuddi Lacetti'lar ekan. Bu saloniga e'tibor bersanglar, hamma yog'i koja. Sizenalari zavodskoy kojadan e'tibor beringlar. Voy, gapi yo'q ekan. O'kamizda ko'p mehlarni qo'yib qo'yibdilar. Mana mana barini ko'rasizlar. Addenni bar olib qo'yib yurish shart emas. Mana zavodskoy qo'l qo'yib yurishga ham chiqarilgan. Udobstvo bor-u, haqiqatan shopper uchun chiqarilgan udobstvo. Monitor yurganingizda bemalol GPSdan foydalanib yurasizlar. Mikrofonlari, hamma abagreflari ham bor ekan. E'tibor berasizlar. Ikkita oldi abagreflari. Bizda endi chiqishni boshlayapti abagrefli, lekin bu mashina 2014-yil ekan. 2014 bo'lsa qaramay, lekin ancha-muncha hali ham bizani sifatidan udobstvosi zo'r. Kurgoy tayyorlovki bo'lganiga mashinachi bor-taku, qorong'i bo'lib turibdi. Lekin mashina haqiqatan ham zo'r ekan. Hamma funksiyalar bor, hamma udobstvolar bor. Zan Sparklardan ancha-muncha aqlli. Spark haydaydigan otalarimizni nima deysizlar? Sizlarga yoqdimi? Xudo xolasa mashina hamma ishini bitirib berdik. Mana bu joyini ko'ring. Kamerasini ko'ringlar. Zavodskoy o'zining zadniy kamerasi. Monitorini ko'rdinglar salonda. Zadniy g'irotgani mana mana shu kameradan ko'rib bemalol. Xullas bor bu mashinani olasizlar. Tuning qilish shart emas. Mashina o'zi zavodskoy tuning ekan. Lekin zo'r chiqqan. E'tiboringiz uchun rahmat. Mashina yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar.